Assalomu alaykum. Hurmatli tadbirkorlar, hurmatli fuqarolar. Men Xalq banki o'rinbosari G'aniyev Ma'rufman. Bugungi kunda Xalq banki tizimida yangi ochilgan kredit turlari haqida gapirib o'tmoqchiman. Jumladan moliyaviy ko'mak turi haqida gaplashmoqchimiz. Moliyaviy ko'mak kredit turi bizmaqsad, ya'ni maqsadsiz kredit beriladi 100 milliongacha jismoniy shaxslar, ya'ni o'zi bank qilgan shaxslarga xohlagan yo'nalishda beriladi 100 milliongacha garov asosida. 3 yil muddatli foiz 25 dan, yillik 25, 6 imtiyoz zavri bilan 100 milliondan oshganiga yapti sifatida ochiladi, yapti yoki yuridik shaxs sifatida 300 milliongacha maqsadsiz kredit beriladi. Bu ushbu kreditda xohlagan yo'nalishda ishlatish mumkin, tadbirkor yo'nalishida. Faqat garovni qo'yib bersanglar bo'ldi. Garov evaziga garov o'zi bankda o'zi bahona olasiz. Borib ovora bo'lib qandaydir mustaqil tashkilotga baholashga haqli emas, o'zi bankda o'zi boradi, garovni ko'radi, masala yo'q, beriladi. Ushbu kreditimiz 3 yil muddatga 25% dan 6 imtiyoz zavri bilan 100 milliongacha jismoniy shaxsga hamda 300 milliongacha yuridik shaxs yoki yapti ochgan nimalarga beriladi. Kimda qanday savollar bo'lsa, marhamat aytsanglar, javob beramiz.